Aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Yusuf Kenjayev kanalini ko'rtirganimdan xursandman. Aziz do'stlar, yana bitta yangi kvartiramiz. Kvartirani kraskalarini olganmiz. Mana stena, потолок, ko'k kraska. Bu yerda hozirroq qana ikkinchi sloyni qilamiz. Shpokolyapkani. 2 xonali kvartira. 2 sloydan kraska qildik. Eshiklarni qo'yamiz. Mana bu lilonimlarni ham keyin kesib qo'yganimizni ko'rsataman. Mana bu oq kraska. Koridor. Bu yerda biz ishimiz faqat kraska, polga lilonim, plintus. Shuni qotirsak bo'ldi. Qizil kraska. Endi xazikaga yoqqani qizil kraska. Juda ham temniy, juda o'tkir. Bilmadim bu. Yoqqani kraskani tayyorini olib keladi. 2 marta kraska qilyapmiz. Aziz do'stlar, eshiklar bugun keladi. Eshiklarni qo'yamiz. Tualet vannasi ham eski. Buni ham hozir pul boricha qildiryapti. Tualet vannani buzib, kafillarni olib tashlab boshqadan yangi qilamiz, xudo xolisa. Mana bu ham koridor. Bu ham hozirroq burchaklari qoldi. Burchaklarini to'g'rilasak, xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Bu ham oq kraska, mana bu ham izumrud bo'ladi. Izumrud. Oldin dekorativniy kraska bo'lgan. Shuni bilan endi mana shu kraskani qo'yamiz. Sloy bo'ladi. Olayotganimda ham ko'rsataman. Izumrud. Ko'xnimiz yangi qandildik. Hozir o'sha taraf ham yana bir sloy oq bo'ladi. Yo'qlari tamom. Mana tashqarimiz quyosh chiqib turibdi, ammo kun sovuq. Kunimiz sovuq. Hozir severnadamiz, severnada. Bu yoqda kvartiralarimiz ham bo'lyapti, material boricha qilyapmiz. Material yo'g'ini boshqa kvartiraga lilonimlar tujasak, mana xona tayyor. Endi yoqqan kraskasini qarang, qizil kraska. Menga yoqdi ko'k. Bu ham o'tkir, lekin chiroyli. Hamma joyda tozalab keyin xudo xolasa cho'tka qilamiz. Okay, ko'k kraska chiroyli. Anakay, kanaldan uzoqlashmangizlar. Biz hozir skotch qilamiz. Mana shu divorda izumrud rangini qilamiz. 2 sloy bo'ladi. Hozir skotch qotiramiz. Oq kraska bilan bo'ldik.
Mayda qilishlar. Bu to'g'rilab olamiz. Скотч болды. Тайyor. Qilamiz. Так, palka. Boshlaymiz. Svit ko'rasiz, svit. O'tda o'tga juda o'tkazgan bilmaydi. Qanday qilmagan? Juda o'tkir. Shundan yoqarmish. Yoqsa mana bizga nima? Bizga yoqsa azaliga yoqsa bo'ladi. Ko'hna şurada stol üstü duralım deydi. Stol üstü. Ana stol üstü koyalım. Şunlara masa koyalım. Nasıl bir anda yapacağız? Tüm iş. Gelin bana. Bazı irtega onu yap koyalım. Kraska qilgancha kraskani nimaga tezroq qo'yish kerak. Kesin uzun.
Keyin va'da bo'lmaydi. Javonlar bo'lsa ham o'tirmaydi. Xizmat qilish kerak, bir-biriga qo'shish kerak. Oda pastga, pastga. Oralarda ko'polamiz. Birinchi suraga tamam. Hozir o'tamiz ikkinchi suraga. Do'stlar, lyustrani ham ildik. Lyustramiz ham ajoyib. Sho'lda yonadi, yorug'. Bu pultda yana pasaytirib aniq qo'ysa ham bo'ladi. Xo'sh, bugun nimalar qildik? Mana bugun yilonimni to'shadik. Eshiklar keldi. Ertaga Xudo xolasa eshiklarni ham qo'yamiz. Xo'sh. Xabarskada qor. Mana ertaga plintusni qo'yamiz. Xudo xolasa. Ular bitta qo'ygani, katta eshikni ham qo'ydik mana. Koridor. 4 ta eshik bor, 4 ta eshikni qo'ysak, paroklarni qo'yamiz. Plintuslarda eshikni qo'ydik. Mana bu qizil kraskani ko'rsatdim. Bu yog'ini bugun yana kraska qildim. Xazayka juda o'tkirib ketibdi deb yana boshqa kraska olib keldi. Bukva G. Bukva G ochiqroq rang bo'ldi. Bunisi qizil rang shu turib qoldi. Mana lilonim. Hamma joy bardak. Ertaga Xudo xolasa topshiramiz. Svetmoyga ham shu cho'yonlar ekan. Sal boshqacha ko'rinyapti. Mana shunaqa gaplar. Bu ham tayyor. Buni ham bu yoqqa qilsa bo'ladi, to'rtovini ham. Tak, limonlar mana. Lilonim ozroq qiynaldi, hech qayerda burchaklardan u yo'q, mana o'rtada hech narsa qo'yilmasin dedi. Katta 3 metrga 3,5 sela qo'ydikda kesib. Bir kuxni bo'ladi. Kuxnimiz. Mana izimurudni divorimiz tayyor. Lyustramiz ham tayyor. Ertaga Xudo xolasa bu kvartirani topshiramiz. Aziz do'stlar, hammani shuga omad. Like, kommentariy qoldirishni unutmangizlar. Sizlar bilan Yusuf Kenjayev.